Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My House kuzatib borayotganlar, bugungi video obzor reklama asosida bo'ladi. 9 sotu maydonga ega bo'lgan uy-joy. Uchtepa tumani, Shofayz mahalla, Dadil ko'chasida joylashgan. İki taraflama tartsiga tushgan uy. Mana tashqi tarafdan imorat ko'rinishi. Hovlini ichiga kirib kelyapmiz. Hovliga ikki taraflama darvoza va eshik o'rnatilgan. Hovlini ikki yon tarafida bir qavatli imorat tushgan podvollari bilan. Hozir hovlini ko'rsatib bo'lgandan keyin xonaning planirovkasi bilan tanishtirib ko'rsatib chiqaman. Demek bu birinci darvoza xona. İkita maşını sığarigan dey joyi bor. Ve katta joy zilyon zonaga ajratilgan. Hovlida mevali daraxtli ekilgan. Juda ham shinam, o'zbekona chiroyli mustahkam qilib qurilgan. Uy. Joyda kattagina basen bor. Basenning razmeri uzunasiga 10 metr ve eniga 5 metr, chuqurligi 1 metr 80 santimetrni tashkil qiladi. Bu joyda hovliga kirish uchun ikkinchi darvoza, avtomat darvoza o'rnatilgan, alohida eshigi bilan. Va navest tagida mashina qo'yish uchun joy bemalol. Parkovkadan muammo yo'q. Hovlini bir burchagida yozgi kuxniya. O'choq va tandir. Bu joyda dam olib o'tirish uchun sharoit yaratilgan. Bu joyda podvol bor, bilardning uchun ajratilgan. Hozir video davomida bu joylarga ham kirib, bitta-bitta ko'rsatib chiqaman. Binoning umumiy kvadraturasi 500 kvadrat metrdan ortiq. 7 ta xona, 4 ta sanuzeli bor. Mana navest tepasida ishlatilgan yasin taxtalardan foydalanilgan. Uyi sokol qismida indiski granit ishlatilgan. Endi uy ichiga kiramiz, murchak kiram ko'rsatib, tanishtirib chiqishga harakat qilaman. Demak, bu joyda prixoshka. Bu joyda garderobni. Ve uyi hol qismiga o'tiladi. Joy razmeri uzunasiga 8 ve eniga 7 metrni tashkil qiladi. Kattagina hol chiqqan, zal sifatida foydalansa ham ma'qul bo'ladigan xona.
Bu joyda oshxona joylashgan. Va hovliga chiqsa bo'ladigan eshik qoldirilgan. Hovlida imorat tagida 3 ta alohida podvol bor. Hozir bittasiga tushib ko'rsataman. Bu joyda podvol bolalar uchun igrovoy xona qilib qoldirilgan va shunga moslashgan podvol qismi. Butun podval bo'ylab to'plik polda o'tkazilgan, ya'ni qishda sovuq bo'lmaydi va yozda mana hozirgi paytda salqingina joy. Uyi bu qismida yotoqxona joylashgan. 3 ta yotoqxona aniqroq. Bu mana spalni kontani ko'rinishi. Ajratilgan yotoqxona. Va ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu xonaning ichida alohida o'zaro sanuzeli va saunasi mavjud. İmzo romlari o'rnatilgan italyanski mexanizmlari bilan. Bu xonaning ichida joylashgan sauna va alohida sanuzel. Bu joydan ham hovliga chiqsa bo'ladigan eshik qoldirilgan. Buni hovliga chiqib kelamiz. Demak, uyi bu qismi tushunarli bo'ladi deb o'ylayman. Bu joyda kabinet bor. Bu joydan ham ikkinchi podvolga tushsa bo'ladigan zina qoldirilgan. Bu podvolni ko'rsatmayman, razmeri 6 ga 4, 24 kvadrat metr maydonga ega bo'lgan podvol. Va bu joyda katelni joylashgan. Italyanski baksi firmasiga tegishli bo'lgan
katyo, shafadex bollerlari, bu joyda kir yuvish moslamalarini qo'yib, kir yuvish uchun moslashgan xona, prochishniy. Endi hovlida joylashgan ikkinchi imoratni ichiga kiramiz. Bu joyda ham podvol bor. Ya'ni bu hovlidagi 3-chi podvol. Bilyardning uchun ajratilgan. Mana shu joydan boshlaymiz. Bu xonaning razmeri 8x5, 40 kvadrat metr. Hamma xonalarning ichida havo aylanishi uchun vitrinali sistemalar o'tkazilgan. Bu joylarda ham yasinlar ishlatilgan. Uncada yine bitti kuhne var. Uncada bitti sanırsız cöyleşken. Ama santexnikalar yangi upakovkada turibdi, hali ochilmagan. Va yana bitta spalniya komnata. Kommunikatsiyalarda muammo yo'q. Gaz ikki tomonlama kelgan. Suv naporlari zo'r, chiroyli, o'chib qolmaydigan, yaxshi kontroldagi mahalla. Bu joyda yana bitta xol bor. Xolda kamin joylashgan. Va yana bitta joyi, mana mana shu ko'rib turgan joyingizda tancha uchun joy qoldirilgan. Kerakli paytda laminatni olib, tanchani ochsa bo'ladi. Bu eshikdan hovliga chiqsa bo'ladigan joyi. Mana chiroyli bo'lishini yana bir marta ko'rsataman. Demak, holdan kirib kelishdi prixozhga. Va uyi mansarda qismi. Ajoyib tarzda remont qilingan, dizaynlari juda ham chiroyli chiqqan uy. Aytib o'tganimdek, har bitta joyida yasin ishlatilgan. Demak, bu video hozir reklama asosida bo'ldi. Uy egasining telefon raqamini yozib qo'yaman. Tepa tumani, Shofayz mahalla da joylashgan 900 maydonga ega bo'lgan uy joy. 7 ta xonasi bor, 4 ta sanuzeli. Binoning umumiy kvadraturasi 500 kvadrat metr maydondan oshiqroq. Bu uyga qiziqadiganlar bo'lsa,
yozib qo'yilgan telefon raqamiga bemalol murojaat qilishingiz mumkin.